iqlim o'zgarishi muammolari Gavayini ham chetlab o'tmayapti. Mahalliy aholi kelajakni asrab qolish uchun o'tmishdan saboq chiqarish ko'rinmoqda. Okean sathining ko'tarilishi qirg'oqlarni yemirib, Gavayi sohillaridagi uylarga xavf solmoqda. Tuproq yemirilishi oqibatida shtatning Oaxu oroli 2050-yilgacha sohillarining 40%ini boy berishi mumkin. Natijada asosiy daromad manbai bo'lgan turizmga jiddiy shikast yetadi. Iqlim isishi boshqa muammolarni ham keltirib chiqarmoqda. Ba'zan yomg'ir ko'p yog'yapti, ba'zan kam. Gavayi qurib borayotganini ko'ryapmiz, deydi tadqiqotchi Victoria Kiner. Orollar to'fon va suv toshqinlariga ko'p duchor bo'lmoqda. Boshqa salbiy oqibatlar ham bor. Groundwater wells near yerosti ichimlik suvi, qishloq xo'jaligi va infratuzilma o'zgaryapti, deydi Kiner. Ganalulu shahri suv toshqinlari va boshqa tabiiy ofatlardan himoyalanish uchun sohillarni to'siqlar bilan o'rab olgan. Bir paytlar tog'lar, sohil va botqoqliklarni bir-biriga ulagan ekotizim uzilib qolgandek. And we're standing in front of Ahupua oldida turibmiz. Tog'dan suv qoyalarigacha bo'lgan resurslarni boshqaruvchi tizimni Gavayiliklar Ahupua deb ataydi, deydi ekspert Celeste Connors. Gavayi oziq-ovqatning aksariyatini chetdan keltiradi. An'anaviy dehqonchilik usullarini qayta yo'lga qo'yishga urinishlar bor. Nikrepun ko'p iste'mol qilinadigan mahsulotlarni yetishtirishga yordamlashuvchi nodavlat tashkilotda ishlaydi. Tabiatni asl holiga qaytarish, tog' suvlarini qayta yig'ish, baliqchilikka mo'ljallangan hovuzlar barpo etish bo'yicha ham ishlar olib borilmoqda. We're just trying to do what we know has been done and what we know worked before. Ilgari qilingan va ish bergan narsalarni qilishga urinyapmiz. Bu tizimlar bilan biz g'ildirakni qayta kashf etmayapmiz. Ularni qayta tiklayapmiz, xolos, deydi Repun. Gavayi tili va madaniyatini o'rgatuvchi Alapaki Lokning aytishicha, taro o'simligi tuproqni yemirilishdan asraydi va mahalliy aholi buni yaxshi bilgan. I'm not about going back 400-500 years ago. But we can 400-500 yil orqaga qaytish niyatimiz yo'q, lekin Ike kabi mahalliy an'analarni zamonaviy davr uchun asos sifatida ishlatishimiz mumkin, deydi u. Lukka ko'ra, bir paytlar 100 minglab odamlarni boqqan an'analar bugun ham odamzodga yangi saboqlar berishi mumkin. Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun.